Assalomu alaykum barcha musofirda yurgan jigarlarimiz. Biz mana bugun reklamamizni boshladik. Bugungi reklamamiz kimlarda, masalan, Tojikistonda bo'lsa, to'y marosimlar uchun arkalar kerak bo'lsa, jigarlar, mana shu hozir videolarni qo'yamiz, rasmlarni qo'yamiz. Kimlarga kerak bo'lsa, albatta o'tasizlar, videoni ko'rasizlar. Nomerlarni, WhatsApp nomerlarini qo'yamiz va telefon nomerlarini qo'yamiz. Telefon qilib, murojaat qilib, batafsil o'zidan so'rashlaringiz mumkin. Jigarlarimiz telefon qilib aytishdiki, arka bor dedi, masalan, shuni qo'yib bering degandi. Shuning uchun reklama qilaman, jigarlar. Barcha YouTube kuzatuvchilari, Instagram kuzatuvchilari ko'rib, obuna bo'lib, layk, kommentariy yozasiz degan umiddamiz. Barchalaringizga nima arka kerak bo'lsa, masalan, videosini qo'yamiz, чётко tomosha qilib, to'y marosimlar uchun Tojikistonda arkalarimiz bor. Juda ham chiroyli arkalarimiz bor. Ko'rib baho berasizlar. To'ylar bo'lsa, albatta murojaat qilib, batafsil o'zidan so'rashlaringiz mumkin. Musofirda yurgan barcha vatandoshlarimizni Alloh o'z panohida asrasin. Jigarlarimiz, kimga agar arka kerak bo'lsa, masalan, Tojikiston bo'ylab arkalarimiz bor. Чётко qayerga arka kerak bo'lsa, hamma joyga inshaalloh borib, чётко qilib to'ylaringizni o'tkazib beradi inshaalloh. Arkalarimiz sizlarni xizmatlaringizda doim xalq uchun xizmatda bo'ladi. Kimga agar to'y marosimlar bo'lsa, murojaat qilasiz, nomerlarni qo'yamiz, Telegram qo'yamiz, WhatsApp nomerlarini, ishlaydigan nomerlarni qo'yamiz. Albatta chiqasizlar, Qosimjon Qurbonov nomidan deb chiqib so'rasangizlar, albatta sizlarga скидка qiladi va to'ylaringizni borib, Tojikiston bo'ylab доставка hamma joyga borib, to'ylaringizni чётко qilib o'tkazib beradi degan umiddamiz. Va musofirda yurgan birodarlarimizni hammasini Alloh o'z panohida asrasin. Keyingi bizlarning videoroliklarimizni kuzatib boringlar degan umiddamiz. Mana shu arkalarimiz, jigarlar, sizlar uchun Tojikistonda qayerga, qaysi nohiyalarga arka kerak bo'lsa, Tojikistonning hamma joyiga borib xizmat qilib beradi. Чётко ajoyib narxlarda borib sizlarning to'ylaringizni yaxshilab o'tkazib beradi degan umiddamiz. Shu yerga qo'yilgan mana bu nomerlarga, admin nomerlarga chiqib murojaat qilib so'rashlaringiz mumkin, jigarlar. Hammasi batafsil ma'lumot uchun sizlarga raqam qo'yganmiz. WhatsApp, Telegram, Imo hammasiga telefon qilsalaringiz, albatta sizlarga 24 soat javob beradi, jigarlar. Arkamizga ko'rib baho berib va kommentariyaga yaxshi so'zlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Mana shu arkamiz, jigarlar.